Hurmatli Prezidentimiz, ajdodlarimiz bizgacha qoldirgan merosni chuqur o'rganishni ta'kidlayaptilar. Shu narsa bizni ko'proq izlanishga majbur qildi. Bu yuk ajdodlarimizga bag'ishlangan milliy serialga oid eksklyuziv intervyu. Mustaqillikni qay darajada his qilyapsiz? Erkinlikni bugun qay darajada his qilyapsiz? Mana shu tushunchalarni bugun jamiyatda shakllantirish yo'lida eng yaxshi omil deb Jalolning obrazini tanladik. O'zbek va turk kino ijodkorlari ilk bor hamkorlikda yaratayotgan film haqida film. Ularda 1,5 soatlik filmlarni bir haftada ekranga uzatyapti. Demak, juda katta bir fabrika ishlayapti debdi. Hozir bolalarimizni yoshidan tortib mangacha hammasi xudo xolasa jarayonlarga tayyor. Jaloliddin Manguberdi, shanba 20:20 da Milliy telekanalda tomosha qiling.